Opa kelib sesdanman, nimani tegib, o'zidan o'zi nima dillar deyaptilar. Nima xolos, menga qarang mana. Mana hujjatlar bor, nima xolos? Siz kimsiz? Rasmga olyapsiz man. Gapiring, kimsiz mana rasmga olyapsiz? Ha? Man ishlaydigan tadbirkorman, mana hujjatim. Siz kimsiz? Joyi tadbirkorligingiz belgilanmagan Siz joy. kimsiz? Hokimiyatdanmisiz? Siz sesdanmisiz? Sergeli tuman. Sergeli tumani sesdanmi? Siz ishingizni qiling. Hokimiyat ishiga aralashmang. Oq xalat fartuk, нарукавник ingiz, медосмотр laringiz ko'rsating. Bor Menga hamma hech narsa narsa. kerak. Hamma nima kerak sizga? Qani bering. Ha? Olib kelaman, uyimdaman, Boring, yonimda olib keling. turmaydimi? Olib keling, boring. Yonimda turmaydi. Olib keling. Siz kimsiz? Menga Sizga qarang, turish. Sesdanmisiz? Sesdanmisiz? Nima xohlayapsiz? Nima bo'pti bunga? Tibbiy ko'rik, mana yerda tadbirkorlik bor, yana nima kerak? Nima bu yerda noqonuniy narsa bo'lyapti? Nima xohlayapsiz? Menga qarang. Sotayotgan narsangizni. Yo'q, sotilayotgan narsa nima bu yerda noto'g'ri narsa? Tibbiy ko'rik, tibbiy Noma'lum ko'rik. sharoitda tayyorlangan mahsulotni Qani? savdo qilyapsiz. Qani? Mashinaga solib qo'ydingiz. Qani? Mashinaga solib Isbot qo'ydingiz. qani? Nomerini ham aytaman mashina. Isbot qani? Nomerini bilib keling. Isbot qani? Qora mashinani.